Yo, barchaga salom, sizlar bilan Husan. Bizning yangigina videomizga xush kelibsizlar. Bugun biz Robloxda, ya'ni haligi Berkimochoq, hamma mashhur bo'lgan Berkimochoqni faqat Robloxda o'ynaymiz. Video juda ham qiziq bo'ladi albatta. Kanalga obunaman, like bosib qo'yinglar. Juda ham qiziq video bo'ladi bugun. Menimcha sizlarga yoqadi degan umiddaman. Let's go unda. Короче, o'yinni ham boshlab oldik. Короче, hozir biz onlayn o'yindamiz. Boshqa do'stlarim yo'q edi, vaqti yo'q edi. Shunga onlayn o'ynayapmiz. Короче, hozir men berkinishim kerak. Qayoqqadir berkinishni bilmayman. Qayoqqa berkinsam bo'ladi? Xo'sh, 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 xo'sh. Tepasiga chiqsa bo'larmikin, a? Давай tepasiga chiqib ko'ramiz. Yo'q. Yana bir marta chiqishga harakat qilib ko'raman. Tepasiga hozir chiqamiz. Hozir, hozir, hozir. Op, op. Yo'q. Hozir yana bir marta urinib ko'raylikchi. Давай, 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 sekin, sekin, sekin. Op, sekin. Uf. Mayli, mayli, boshqa yoqqa bekinishimizga. U. Yo'q, mayli, zo'r joy topib oldimmi? Давай, endi mana bunday qilib, mana. Shunaqa qilib yuborsak, keyin rangini ozgina bo'yab yuborsak, чётки-потки bo'ladi. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Чётки bo'ladi hozir, hozir, hozir. Xo'sh, mana bunday. Yo'q. Ozgina qorayib ketdimi? Bundayroq qilaylik. A, mana. Endi чётки. Oppa, чётки-потки bo'ldi. Endi yaxshi, ancha yaxshi. Endi esa xo'sh, xo'sh, xo'sh. Menimcha endi hech kim sezmaydi meni deb umid qilaman. Sekin bekinish kerak. Berkinib olamiz sekin. Oppa, bo'ldi. Endi esa hech kim sezmaydi. Yo'q, judayam zo'r joy topib oldim ham. Menimcha aniq yutamiz. Chunki judayam zo'r joy topdim bo'lib. Shuncha mehnatlar uchun iltimos kanalga obuna bo'ling, like bosib qo'yinglar. Tezroq 1000 ta bo'lishimiz kerak bo'ldi. Давай sizlar поддержка beraman, давай bo'ldi. Xo'sh, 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 hozir hech kim yo'q bizning oldimizda. Chunki biz judayam zo'r joyga bekinganmiz. Qaranglar bo'ldi. Hech kim topolmaydi bu yerdan. Aniq 100%. Xo'sh, xo'sh. Ё-моё. Oha, hozir, hozir, hozir. Ha, yo'q, to'rtta odam topib qo'yishdi. Уже to'rtta odam qidiradi. Ё-моё, qiyinlashadigan o'xshayapti. Ishqilib bizni topolmasa bo'ldi ishqilib. Ha, juda ham zo'r joyga bekindik. Topolmaydi baribir, to'g'rimi bola? Albatta topolmaydi. Yo'q, topib oldi. Yo'q, yo'q. Ay. Mayli, endi o'zimiz qidirishimizga to'g'ri keladi. Давай, qani endi o'zimiz qidiramiz. Xo'sh, xo'sh. Qayerda endi? Men berkingan bo'lsam, demak ular ham bironta joyga berkingan. Qayoqqa bekingan bo'lishi mumkin? Qayoqqa qidirish kerak, qidirish kerak. Faqatgina qidirish kerak. Xo'sh, xo'sh, qayerdandir tushdagilar ovozi kelyapti, lekin bilmayman o'zim ham qayerdaligini. Lekin qidirishga harakat qilamiz. Давай bola, qayerda bo'lishi mumkin? Qayerda, qayoqqa bekingan bo'lishi mumkin? Balki bo'ldi, lekinchi uni yo'q, tomni ustiga chiqib qoldimmi? Ha. Ha, judayam qiziq. Yo'q, chiqib bo'lmas ekan, mayli. Ketdik bo'lmasam. U ё-моё, qayerda endi? Bu yerda yo'q, bu yerlarda yo'q, tomni tepalarida yo'q. Уже vaqt oz qoldi. Topish kerak, tezroq topish kerak. Qayerda bo'lishi mumkin? Qayerda? Qayerda? Qayerda bo'lishi mumkin, a? Yo'q, bu yerlarda yo'q. Bu yerda yo'q. Yo'q, yo'q, aniq yo'q. Xo'sh, xo'sh, qayerda bo'lishi mumkin? Bitta odam qoldi, bitta odam. U shuncha odam bittani topolmayapmiz. Qayerda bo'lishi mumkin o'sha bitta odam? Yo'q, buni ichidayam yo'q. Qayerda savol? Yo'q, bu yerda judayam g'alati yo'q ekan. Voy dod. Победы скрывать. Voy, yutqizdik. Ё-моё. Mayli, mayli. Bu yerda menman. Judayam qiziq. Nima hamma yoq yo'q. Ha, yo'q, shu yerdami odam? Yo'q. Bu yerda emas. Bo'ldi, yutqizdik, короче, hech qayerda yo'q. Topolmayapmiz o'sha bitta odamni ham. Shuncha odam bitta odam topolmadik. Ё-моё. Короче, yana yangi o'yinni boshlab oldik, bolalar. Короче, endi esa qanaqadir supermarketdamiz va bu supermarketda juda ham qattiq yashinishimiz kerak. Xo'sh, qayoqqa yashinishni men bilaman aniq. Hech kim topolmaydigan sirli joy. Agar sizlar ham shu o'yinni o'ynasangiz, albatta bu joyga bekinishni tavsiya qilaman. Juda ham zo'r joy. Menimcha, ko'p topolmasa kerak. Judayam berkinishga judayam mos va judayam ajoyib joy. Mana, faqat rangini yaxshiroq qilishinglar kerak bo'ladi. Ko'p o'xshashi kerak bo'ladi. Hozir chizib, hozir o'zim qilib ko'raman. Menimcha, shu bo'lsa kerak. Yo'q, sal yana qoraroq qilish kerakmi? Yo'q. Bo'lmaydimi? Judayam g'alati. Oppa. Ah, bo'ladi shu. Нормальный, to'g'rimi? Давай, endi bunaqa yotib olamiz. Qani, o'zimizga bunday qilib. Yo'q, bunaqa emas, bunaqa. Mana, oppa, mana. Bo'ldi, endi aniq topolmaylik, bola, bo'ldi, уже yutdik biz. Biz уже yutdik. Давай, bola, biz уже yutdik. Topolmaydi. Yo'q. Nimagadir men qizil ko'rsatyapti. Qizil ko'rsatyapti. Yo'q, endi nima qilaman? Menimcha, topa oladiganga o'xshayapti. Topa olmasin deyish qilib. Topa olishini xohlamayman. Shu uchun ham topolmay qo'yibman. Yo'q, bizga tanga berarkan. Hushtak chalsak. Hushtaymi, pushtaymi, короче, bilmayman. Xo'sh. Sal rangimizni almashtirsakmikan? Lekin shu rang ham zo'r ekan. Давай, shu rangga qilamiz. Давай, bo'ldi. Чётки potki bo'ldi, уже biz yutdik. Yutdik, bitdik. Hech qachon bizni topolmaydi bu yerdan. O'yin tugadi уже. A, bo'ldi, odam chiqib ketdi уже. Qidiruvchi уже chiqib ketdi o'yindan, lekin biz yutdik. Ha, bu ham yutganga hisoblanadi, albatta. Yutganga hisoblanadi. Ha, bolalar, короче, xo'sh, endi esa, короче, o'yin boshlandi, lekin nimagadir meni o'yin kirgizishmadi. Mayli, biz bironta o'zimizni chizamiz, короче, betimizni chizib chiqamiz. Qani, qanaqa chiroyli chiqsa, sizlar albatta kommentga yozinglar, qanaqa 1 dan 10gacha baho beramizmi, bir narsalar deb yozsanglar bo'ldi. Xo'sh, qani, chizib ko'ramiz. To'xtab turinglar, hozir birinchi bo'lib endi qilishimiz kerak. Chachini qilmoqchiman hozir. Bola chachini o'xshaydimi? Короче, mana bu odamcha o'xshasa, короче, 1 dan 10gacha baho berib, komment albatta yozib ketinglar. Judayam muhim menga. Albatta, judayam zo'r poji bo'ladi. Hozir men chizish, qaranglar, meni san'at asarimni, umringlarda bunaqa san'at asari ko'rmagansizlar. Men sizlarga chizib ko'rsataman, вообще чётки potki. Hozir ko'rsataman men sizlarga. Hop, hop, chachlarini ko'ryapsizlarmi? Potki. Qaranglar, chachlari ham bor buni. Kalbosh, ko'proq chachdan ko'ra kalga o'xshayapti. Ha, mayli. Hozir ozgina chizamiz mana yerlarini. Hoppa, hop, hoppa. Menimcha, o'xshayapti. Ha, o'xshayapti. Ozgina o'xshayapti-yu, ozgina o'xshamayapti. Mana bu joyi ham sal noto'g'ri ketib qolibdi. Hozir to'g'rilaymiz. Bo'ldi. Vo, qaranglar, bo'ldi. Чётки potki bo'ldi, ko'ryapsizlarmi? Mendan san'at asari ko'ryapsizlar, men endi rassomman, rassom bo'ldi, rassom. Ko'ryapsizlarmi, mendan qaranglar, hozir ko'zini chizaman. Hozir ko'zini. Xo'sh, mana dumalatamiz va mana bu tarafiga ham. Voy, katta qilib yubordim, endi qanday o'chiraman buni? Hozir o'chishni bossam, hammasi o'chib ketadi. Ё-моё, hozir unday qilamiz. Yo'q, hozir battar o'ltiryapman. Yo'q, nima qilib tashlayapman? Mayli, tinchgina qorag'aylik bu. Ё-моё, nima qilib tashladim? Hozir o'zgartiramiz, bola. Hozir 5 minut. Hozir. Menimcha, tinchgina hozir men sizlarga hozir o'zim san'at asarim. Просто ozgina xato ketib qoldi, o'zi вообще rassomman men o'zi, rassomman. Hozir men sizlarga bu o'xshamay qoldi. Hozir men sizlarga чётки o'zim san'at asarimni ko'rsataman, bu hisoblanmaydi. Bu ozgina xato ketib qoldi, mana bo'ldi. Layk mana buni urib qo'yinglar, qaranglar, sizlarga zo'r qilib turibdi o'zi ham. Давай, chizamiz yana. Bu, короче, kostyumi bo'ladi. Qani, kostyumi qanaqa chiqarkan? Hozir chizib ko'ramiz. Hop. Hozir. Чё-то o'xshamayapti. Hozir chizib ko'ramiz, bola. Ё-моё, yomon maza ekan o'ziyam. Hop, mana va mana bu joyini chizsak. Menimcha, yaxshiyla chiqyapti, bola, qaranglar, yaxshiyla. Mana bu joylariga ham ozgina qo'shsak, hop, kostyumchasi o'ziyam чётко. Hop, yaxshi, yaxshi. Ozgina ko'zi xunuk bo'lib qoldi-yu, ну mayli, bo'laveradi bizga. Hozir ozgina chizamiz mana bu joylariga. Mana bu joylari. Yaxshi, yaxshi. Oppa, orqasiga ham ozgina chizvorsak, yaxshi, judayam yaxshi. Oppa, judayam yaxshi. Чётки-пётки bo'ldi. Endi esa mana bu joyga oppoq, короче, ichidagi nimaligini bo'ladi, короче, oq ko'ylagi. Hop, mana bu yoqqa chizamiz. O, yaxshi, yaxshi, zo'r. Xo'sh, endi esa mana bu joylarga sekingina endi qoradan chizamiz. Oh, ё-моё, shuncha aytgandim a. Eh, afsus, uchib ketdi. Mayli, endi o'yinni davom etamiz yana, bo'ldi, давай. Let's go, qani yana qayoqqa shuni. Mayli, topdik. Давай, ketdik. Давай, let's fucking go. Xo'sh, mana buni tanlaymiz. Bo'lmasam, 15 minutdan keyin boshlaymiz. Let's go. Oppa, endi esa yashirinadigan joy topamiz. Короче, bo'ldi, yana men yashinaman. Faqat qayerga yashirinishni bilmayapman. Qayerga yashirinsam bo'ladi? Oppa, bola, zo'r ideya joy. Zo'r joy topib oldim. Qaranglar. Shu joyga yashiramiz sekin. Sekin mana buyoqqa tushib olamiz. Yo'q. Qo'ysa bo'ladi. Yo'q, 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 yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Sekin mana buyoqqa. Ё-моё, уже yutdik. Hali bekinishga ham ulgurmagan. Ha, mayli, nima bo'lsa ham зато yutdik, to'g'rimi? Judayam g'alati o'yindan chiqib ketish shekilli. Mayli, mayli. Давай, let's go, unda yana o'ynashni davom etamiz. Judayam qiziq bo'lyapti, bola. Sizlarga ham qiziq bo'layotgan bo'lsa, albatta kanalga obuna, layk bosib qo'yinglar. Agar kommentariyga yozib qo'yaman shu o'yinni nomini, agar topolmayotgan bo'lsanglar. Judayam qiziq o'yin, o'ynab ko'rishni maslahat beraman. Judayam qiziq o'ynaysizlar. Berkinish вообще. Rosa kulib o'ynaysizlar, ishoninglar. O'zim ham birinchi rosa kulib o'ynadim, bola, ishoninglar. Xo'sh, yana berkinadiganmiz va voy, shu muammoda. Mayli, berkinish kerak nima bo'lsa ham. Ketdi, bo'lmasam o'yin boshlandi, qayoqqa berkinsak bo'ladi. Xo'sh. Oppa, zo'r joy topib oldim. Короче, mana bu joyda, короче, mana bu stolni ustiga sekingina yashinib oldim. Mendan zo'r odam yo'q desa ham kulasizlarmi, bola. Endi o'rgansanglar bo'ladi endi. Men eng чётки-пётки meni hech kim topolmaydi bu yerda. Aniq 100% topolmaydi. Bola, короче, hozir berkinib oldik. Короче, hech kim yo'q bu yerda. Meni hech kim topolmaydi. Aniq bu topolmasligi. Xo'sh, aniq topolmaydi. Men garantiya beraman, hech kim topolmaydi bu yerda. Men zo'r joyga bekinganim bilinib turibdi. Voy, qizil ko'rsatib qoldi-yu. Ё-моё, nima qilaman endi? Qochish kerakmi shunda? Voy, meni ko'rsatib qo'yyapti. Qochish, qayoqqadir qochishim kerak. Qochishim kerak, qochishim. Voy, nimaga meni meni ko'rsatyapti-da. Qayoqqa bekinsam, qochsammikin? Yo'q, agar ushoq ko'rsatmaganda, bo'ldi, endi ko'rsatmayapti. Endi esa bemalol berkinsak bo'ladi. Bo'ldi. Mayli, sekingina turib olamiz. Uy, uy, kelyapti, kelyapti. Bo'ldi, ko'ryapsizlarmi? Ana. Uni iltimos, kelmasin, kelmasin. Yo'q, kelmasin, iltimos. Menimcha, yo'q. Ay, ko'rib qoladi, hozir ko'rib qoladi. Voy, yana ko'rsatib qoldi shunaqa paytdayammi? Bekinishga, bekinish, bekinish kerak. Hop, hop. Iltimos, sezma, sezma, sezma. Bola sezib qoladi shekilli. Yo'q, yo'q, sezma, iltimos, sezma. Sekin, sekin, sekin. Oh, az sezib qoladi. Oldinda bo'lib ko'ryapsizlar, bola. Iltimos, sezmasin-da. Oy-oy-oy. Ana u joylar qidirib yuribdi. Bizni topolmaydi, tomdan qayerdan topsin. Topolmas. Ey, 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 sekin, sekin, sekin. Ko'rib qoladi, aniq ko'rib qoladi endi. Ay-yay-yay. Yo'q, tepaga chiqdi. Tepaga chiqdi. Yo'q, ko'rdi, bo'ldi, ko'rdi. Ko'rdi. Aniq ko'rdi. Ko'rmadi. Ko'rmabdi, ko'rmabdi. Bo'ldi, bo'ldi, ko'rmadi. Let's go! Ko'rmadi. Ko'rdim. Yo'q, ko'rib qopti. Ko'rib qopti. Yo'q. Ay, bolalar, afsus. Mayli, endi keyingi o'yin boshlandi, короче, bunaqa. Xo'sh, yana berkinadiganmiz, конечно, albatta bu safar. Oh, endi agar o'lsak qidiradigan ham bo'lar ekanmiz, juda ham yaxshi. Xo'sh, endi esa qayoqqa berkinsak bo'ladi? Biz hozir qora, qop-qora нигер rangdamiz, нигер. Mayli, bo'lmasam, qayoqqa berkinsak bo'ladi, ya? Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Mana bu joyga sekingina o'tsam, ne? Xo'lay, nima deysizlar? Yo'q, bo'lmaydi bu yer. Aniq topib oladi. Men daraxt tepasiga chiqib olayman. Bola zo'r edi, lekin daraxt tepasiga chiqib olamiz. Hozir sekingina bunday sekin, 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 sekin chiqamiz, chiqamiz. Op. Voy! Yo'q, menimcha chiqolmaymiz. Aniq. Afsus. Bunaqa sekingina. Hop. Hop, hop. Yo'q, chiqib bo'lmayapti. Umuman chiqib bo'lmayapti. Hozir vaqt tugab qoladi, tezlashishimiz kerak. Mana bu joyga. Mana buni ichiga kirib olsammi yana qaraydi. Zo'r turadi. Mana bunday qilib turib qaraydi. Bunday qilib turib mana buni. Oppa! Lekin ko'rib qolsa 100%. Hechgina qochamiz. Qayoqqa o'tirib bekinish kerak? Bola joy topolmayapti. Afsus, bu o'yinni ko'p o'ynamaganim uchun joy topolmayapman. Oppa! Joy topdik, menimcha bo'ldi, shu yerga bekinamiz. Sekingina hop. Yo'q, bunaqa bo'lmaydi menimcha. Qaranglar, bunaqa qolsak zo'r turmaydi. Hozir. Hozir sal. Короче, bizga hozir mana bu rang kerak. Ozgina. Hop, уже o'yin boshlandi, tezlashishimiz kerak. Oppa. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Mayli, mos keldi o'zi ham. Как раз endi esa bunga olishimiz kerak. Oppa, bo'ldi. Чётко, чётко bo'ldi. Bo'ldi. Endi aniq topolmaydi bolalar. Bu joydan 100% meni topisholmaydi. Hech kim topolmaydi. Hech kim topolmaydi 100% bolalar. Ё-моё, yanami? Qanaqasiga eng zo'r joyga bekingandim-u, nima topishdi? Mayli, endi o'zimiz ham qidiramiz. What the fuck? Anavi nima bo'lgan? Mayli, ozgina qotyapti, uzr. Xo'sh, xo'sh, qayerda endi? Boshqalarni ham qidirish kerak endi. Bu yerda yo'q. Bu joylarda yo'q. Yo'q, bu yerlarda. Qayerda bo'lishi mumkin? Yo'q. Pastga chiqqan. Yo'q, bu yoqqa chiqqani yo'q. Qayerda bo'lishi mumkin, a? Yo'qmi, yo'q, shunchalik zo'r bekinganmikin, a? Mana bu joyda emas. Yo'q, bu joyda emas ekan. Xo'sh, balki tashqarida ham qidirib ko'raylikchi bola. Tashqarida ham bo'lishi mumkin balkim. Qayer, shunchalik zo'r joyga bekinganmi? Yana odam, yana 5 ta odam qidirish. Balki qayoqqadir bekingani aniq. Qayoqqa bekingani? Siz qayerga bo'lishi mumkin? Balki mana bu yo'q, bu yerda yo'q. Buni ichi, mana buni ichiga ham yo'q, bu yerda ham yo'q. Yo'q, yo'q. Bu yerda yo'q. Balki daraxtlar tepasidadir. Yo'q, daraxtning ham tepasida yo'q. Shunchalik zo'r joyga bekinman, bekinganman. Ё-моё, вообще yo'q bu yerda, umuman yo'q bola, вообще topolmayapman bular. Judayam professionalmi yoki cheatermi, men bilmayman, lekin judayam yaxshi bekingan ekan. Yaxshi bekingan yoki cheater. Ikkosidan biri, lekin menimcha cheaterga ham o'xshamayapti, lekin bilmadim. Lekin judayam yaxshi berkinibdi. Topolmadik, bo'ldi уже. Yutqizdik, afsuski, yutqizdik. Qanday ayanchli. Afsus, mayli endi yutqizdik. Tan olish kerak, yutqizganimizni ham. Зато nima bo'lsa ham yaxshi o'yin bo'ldi-yu. Bu yerda kim menman? Kerak. Afsus. Yutqizdik, yutqizdik, yutqizdik. Afsus, afsus, afsus. Bola, короче, biz endi men o'zim qidirishni boshlayman. Mana bu братишка man, короче, bilmayman, o'zim ham tanimayman, просто братишка deb turibman. Hattoki taniydigan odam. Короче, biz hozir bu yerda otishma kelyapti. Pax, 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 papax, papax. Taq, taq, kalla. Ё-моё, bu вообще zo'r. Uh, ko'rgan bola. Men shunchalik yo'q, men shunchalik tekkizolmayapman yoki bu professional. Voy. Ё-моё. Voy! Qanaqasiga tekkizolmayapman. A mana. Mayli bo'ldi, o'ynamayman bu menga yoqmadi bu bola. Menga bu bola yoqmadi umuman. Ma. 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 Ama ma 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 kallangga. Mayli. Hozir bola, короче, kallasiga pux, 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 kallasiga aptashga. Uf, qachon boshlanadi endi o'yin? Bola, mana o'yinni ham boshlab oldik va endi esa qidirishni boshlaymiz sekingina. Qayoqqa bekingan bo'lishi mumkin bular? Bu yaramaslar. Xo'sh, hozir topib olamiz bo'ldi. Sekingina topamiz, qaranglar. Xo'sh, demak, ular ham men qanday fikrlasam, demak, odamlar ham shuni fikrlashi mumkin. Balkim. Qani, bitta o'zimiz bekingan joyga qidirayotganimiz yo'q menimcha. U yerda yo'q ekan, afsus, menga o'xshab fikrlaydiganlar. Oppa! Ma! Bo'ldi, topdik, bittasini topdik, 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 bittasini topdik. Yana kim bor ekan? Hushtak cholishyapti shu yerda. Qayerda bo'lishi mumkin? Bu yerlarni yaxshilab qarash kerak. Har bir joyni, har bir yerni qarashimiz kerak bola. Xo'sh, yo'q, bu yerda ham yo'q. Qayerda bo'lishi mumkin? Ha, burchaklarni hamma yo'llar qarab chiqish kerak. Lekin qayerdan topolmayapman. Qayerda bo'lishi mumkin? Bu yerlardan yo'q, balki tepasidadir. Bu duvoy hushtak cholyapti-yu, tepasida menimcha, aniq tepasida. Sekin, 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 oppa, tepasiga chiqamiz. Aniq menimcha tepasida. Yo'q, bu yerda yo'q. Qanaqasiga yo'q? Yo'q bu yerdayam. Mayli, mana bu joydan o'tib ko'ramiz. Hushtak cholyapti. Shu yerda menimcha, ha, shu yerroq dedi. Hozir shu yerda ko'rgandek bo'ldim lekin. Menimcha yo'q, adashibman. Yo'q, ozgina yana qarab ko'rish. Tepadan, tepa, rostdan tepa, yaxshi tepaga chiqibman. Oppa, ana topdim, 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 ko'rdim, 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 ko'rdim. Ot, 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 oppa, tegdi. Ровно tegdi, ko'rdingmi bola? Ey, tepam, ho, o'zi ham. Men o'zi nega borishim kerak? Mayli, qarang, unutinglar bo'ldi. Короче, qayerda bo'lishi mumkin yana, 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 yana. Bu yerlarda yo'q. Qayoqqa yashiringan bo'lishi? Qayerga? Qayerdasan? Qayerda? Bo'sh, ё-моё, ikkita topdik bo'ldi. Boshqasi qani? Shuncha odam topolmayapti. Sharmanda. Afsus, yutqizdik yana. Yana yutqizdik. Eh. Eh, eh. Boshqalarni topolmayapman-da, umuman yo'q. Hozir o'tib ketdim oldimdan. Yo'q, unaqa tuyulmadi menimcha. Tepaga chiqib kelaylik mana buni tepasiga. Yo'q, buni tepasida ham yo'q. Afsus, bo'ldi, yutqizdik bola. Ah. Qayerda shunchalik yaxshi bekinishdimi? Ha, menimcha hammasi professional. Ana, ko'rdim bittasini. Voy, yo'q, ulgurmay qoldim. Afsus, ulgurmay qoldim. Yaramas, mana bu joyga bekingan ekan. Voy, afsus, topolmay qoldim. Shu yerda ham ko'raman, mana shu yerda ham, ha. Yo-moyo, ana uni yerga ham bekingan ekan. Voy, mana bu yer. Yo-moyo. Afsus, shuncha joydan qo'lga oz shu joylardan topaman. Yo-moyo, aniq men nubman. Noob Pro, Noob Pro Max Ultra hechqida. Afsus, bola shunaqa botlik emas bola. Короче, bola, sizlar ham o'ynab qo'yinglar, lekin juda ham qiziqib ketyapti. Bilmadim sizlarga nimaga qiziqmi, qiziq emasmi, lekin menga juda ham qiziq. Qaranglar, bo'ldi, topish, bekinish, lekin tez o'lib qolish. Men berkinishga ham usta ekan, ikkovsiga ham usta emasman, lekin harakat qilyapman, bo'ldi, to'g'rimi? Mendan yaxshi bekinadiganlar bo'lsa, albatta kommentga yozib ketinglar. Давай bo'ldi, короче. O'yin boshlansa da o'ynaymiz, короче. Let's go. Xo'sh. O, yana berkinadigan. Let's go. Berkinadigan. Voy. Endi keyingi safar agar o'lsam qidirmayman ekan. Ну, mayli. Zato berkinamiz. Давай, qayerga berkinsak bo'ladi? Va-ha-ha. Mana bu joy kirsa bo'ladigan. Dudun dudun. Dudu. Qaranglar bo'ldi man. Endi meni san'at asarim ko'rasizlar. Sekingina chizishni boshlaymiz. Sekingina yashil, yashilga bo'yaymiz. Qo'li sekingina, xo'sh, ozgina kichaytiramiz. Давай. Xo'p, yaxshi, judayam yaxshi bo'ldi. Чётко chiqyapti. Tepasini sariqqa bo'yaymiz. Ozgina mana bunaqaroq rangga. Yaxshi, yaxshi. Sal bundayroq qilsak. Oppa, ana endi o'zini rangi. Sekingina bo'yab olamiz. Op. Yaxshi, judayam yaxshi. Mana bu joylariga ham mana bu tepasiga ham bo'yash kerak, tepasi. Oppa, bo'ldi. Tepasini bo'yab olsak, mana bu joylarni bo'ldi. Ana endi чётко hech kim topolmaydi bu yerdan 100%. Hech kim bu yerdan topolmaydi bizni. Qaranglar, bu joyga bekinganman, bola, hech kim topolmaydi. Вообще zo'r joyga bekinganman, bola, to'g'rimi? Давай, bola, короче, endi udan hech qachon topolmasa kerak bu yerda. Lekin bu rangi sal boshqacharoq, menimcha topib qoladi. Mana bu rangini o'zgartirish. Yo'q, bunaqa emas. Mana bunaqa rangda qilishimiz kerak. Yo'q. A, bo'ldi. Oppa. Uh. Mana endi o'zini rangi. Voy. Уже topib qo'ydi. Voy, topib olish qanaqasi topib oldi? Shuncha zo'r bekingandim-u. Ну, mayli. Hozir o'zimiz ham qidiramiz. Oppa, bittasi qochib yuribdi, o'ldirdik. Yana qayerda bo'lishi mumkin? Bu yerda yo'q. Oppa, yana bittasini ko'rdik. Qaranglar, bo'la mana buni. Bizni vaqt olyapti. Uy. Oppa, bo'ldi, o'ldi. Xo'sh. Yana qaysi bor? Yana qayerda bo'lishi mumkin? Xo'sh, qidirib ko'rish kerak. Bu yerda yo'q. Bu joyda ham yo'q. Qayerda bo'lishi mumkin, a? Op. Oppa. Voy. Op, bo'ldi. Ya'ni bitta qoldi. Bittasi qayerda endi? Yana bir donasi kerak. Qayerga bekingan bo'lishi mumkin? Yo'q, bu burchakda ham yo'q. Qidirish kerak endi buni ham. Qaysi joyga bekingan, qaysi baloga ketgan? Bu joylarda ham yo'q. Bu Yerdayam yo'q. Qayerga ketgan bor? Qani endi, bu yerda yo'q, umuman yo'q. Ё-моё, shunchalik zo'r. Ha, bitta odam, bir donasi. Bir donasi qayoqqa ketgan bo'lsa? Shunchalik zo'r joyga bekinganmi? Shunchalik zo'r joy. Yo'q, bu yerda ham yo'q. Bu yerlarda ham yo'q. Ana uni yer ko'rsatyapti. Ё-моё, qanday u yoqqa o'tib olgan? Biz qanday o'tamiz u yoqqa endi? A, bo'ldi, yutqizdik, qarang. Aniq yutqizdik, qarang. Bola narigi tarafda turibdi-yu, ko'rolmayapti, topolmayapti. Aniq yutqizdik, bo'ldi bola, yutqizdik aniq. Afsus, yutqizdik. Ha, bo'ldi, yutqizdik bola, afsus. Bo'ldi, yutqizdik. Anu qanaqa qilib? Qanaqa? No. Eh. Afsus, yutqizdik. Hop. Короче, bola video yoqqan bo'lsa, короче, kanalga obuna va like bosib qo'yamiz. Bola, video shu yerda tugadi, bola. Mayli, keyingi videoda ko'rishguncha bola. Video yoqqan bo'lsa, albatta kanalga обязательно like bilan obuna kerak bo'ladi. Давай. Bola, bo'pti. Yana nima desak bo'ladi, bola, давай shu o'yinda albatta kommentariyaga endi yozib qo'yaman. Описаниеda bo'ladi albatta o'yinning nomi. Hammaga xayr bolalar bo'lmasa.